Milliy terma jamoamizda yetakchi sifatida uzoq yillar davomida to'p tepgan Odil Ahmedov terma jamoadagi faoliyatini yakunlagani haqida e'lon qildi. Futbolni aldab bo'lmaydi. Agar biz bugun o'zgarmasak, har 4 yilda shunaqa turib kechirim so'raymiz. Futbol sohasida ishlaydiganlar birinchi o'ringa o'z manfaatini emas, futbol manfaatini qo'yish kerak, dedi Odil Ahmedov. Juda ko'p gapirildi, lekin bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Futbolni aldab bo'lmaydi. O'shaning uchun agar biz bugun o'zgarmasak, har 4 yilda shunaqa turib olib kechirim so'raymiz. O'shaning uchun futbolchi bo'ladimi, murabbiy bo'ladimi, futbol sohasida ishlaydigan bo'ladimi? Futbolni manfaatini birinchi o'ringa qo'ymasa, bizda hech qachon rezultat bo'lmaydi. Bu katta detallardan biri. Mayda detallar juda ham ko'p. Mana shu joyda futbolni sohasida ishlaydigan insonlar turgani uchun aytdim. Shundan so'ng Odil milliy terma jamoada boshqa o'ynamasligini ham aytib o'tdi.